Sherali, salom. Salom Cihangir. Senga bitta kichkina savol bor. Google'da ishlaysan, software engineer bo'lib. Google'ni hammamiz bilamiz. Ko'p dasturchilarni orzu qilib ishlaydigan kompaniyasi. Lekin Google sen uchun destination hozirgi, oxirgi kelgan destination, to'g'rimi? To'g'ri. Google'ga kelish uchun sen yillab, 10 yillab mehnat qilgansan. Bizga shu Google'dan oldingi vaqtlar haqida aytib bersang. Ya'ni, deylik, maktab paytidan boshlab xayolingdan nimalar o'tardi, kuning qanaqa o'tardi, qanaqa orzularing bor edi, shunga o'xshagan formatda aytib bersang. Hop. O'zi maktabda birinchi 4 yil gimnaziyada o'qiganman. Tillar gimnaziyasi, tillarga ixtisoslashtirilgan gimnaziya. Lekin o'zbek tilidan boshqa tilni o'rganmaganman. Lekin matematika va ingliz tilini birinchi sinfdan boshlab o'rgatishgan, shunga ozgina ingliz tiliga qiziqish paydo bo'lgan yoshligimdan. 5-chi sinfdan keyin ixtisoslashtirilgan maktab internatida o'qiganman. Ming bo'ladi. Gruppalarga, sinflarga bo'lib qo'yishgan, har xil fanlarga ixtisoslashtirilgan bolalarni gruppaga ajratib qo'yishgan. Men matematika aniq fanlarga ixtisoslashtirilgan gruppada o'qiganman. Ya'ni matematika, fizikaga ixtisoslashgan. Bizda yana gumanitar yoki tabiiy fanlarga ixtisoslashgan gruppalar ham bo'lgan, sinflar ham bo'lgan. Yoshlikdagi orzum, maktab paytida o'qigan paytimda banker bo'laman derdim. O'zim matematikaga qiziqqanim uchun endi biz o'sha qarindoshlarimiz yoki taniganlarim orasida eng yaxshi kasb banker bo'lgani uchun ham men shunga havas qilib tanishlarga bankda ishlayman deb o'ylardim. Keyin 9-chi sinfni bitirib, Lola litseyga keldim va birinchi kursda kursdoshlarim bilan tanishib, ingliz tilini ular ancha yaxshi bilishi, har xil ixtisoslashtirilgan maktabdan kelgan bolalar o'z Lola litseyga keldi. Lola litseyda ham xuddi shunaqa gruppalarga ajratishadi, ixtisoslashtirilgan gruppalarga. Men ekonomika fanlariga ixtisoslashtirilgan gruppani specialist gruppasida bo'ldim, ya'ni birinchi gruppasida har xil toifaga bo'lishadi, birinchi, ikkinchi, uchinchi qilib kirgan imtihondagi topshirgan balliga qarab ertagi bolalar bilan bolalardan o'rganib ingliz tili kursiga bordim Namanganda. Xalqaro o'qishlar, IELTS haqida hech qanaqa xabarim yo'q edi, umuman chet elga o'qish ketish haqida ham xabarim yo'q edi birinchi kursda o'qiyotganimda, litseyda, akademik litseyda. O'qib yurib ingliz tilini o'rgandim, kuchaytirishim kerakligini bildim. Kursdoshlarimga qaraganda meni ingliz tilim pastroq, matematika yetarli edi. Keyin 1,5 yil ingliz tilida o'qib yurdim, matematika ham o'qidim o'sha paytda. Ya'ni bolalar, studentlar qanaqa abituriyentlar tayyorlansa shunaqa tayyorlandim matematikadan, ingliz tilidan, lekin IELTS'ga tayyorlandim. IELTS haqida tushundim, international o'qishlar borligi haqida o'rgandim kursda. Namanganda o'sha Chorsuda Muhammad aka degan odam kursi bo'lardi. Keyin Toshkentga o'qishga kirish mumkinligini, IELTS topshirish mumkinligini o'rgandim. Kursdoshlar bilan o'sha yerda o'rganib, Toshkentga kelib IELTS topshirdim. 7 baho ball oldim. Bu 3-chi kursi yarmi deydi. O'zing ham o'sha yerda eding, bilsang kerak yaxshi. Kurs qanaqa, qayerda o'qitilardi. Hamma bilish uchun Namangandagi o'sha Langapex Muhammad aka, Langapex kursi. Kursdosh bo'lganmiz Jahongir, Farruh, yana hamma betga keyin ko'p injener borlar bilan. Undan keyin Toshkentga keldi, Toshkentga o'qishlarga topshirdik. Singapurski, Turin, Westminster, inha yo'q edi. Hammasiga kontraktga kirdim. Keyin Vesta kontraktga o'qishni boshladim. Ya'ni kontrakt degani grantsiz hamma o'qiydigan, tuition to'lab. O'qishda o'qib yurib, birinchi kursda o'qishga kelganimda ham, Toshkentga kelganimda ham hali ham ekonomika o'qiyman degan umidlar bilan kelganman Westminsterda ham. Banker bo'laman deb. Banker bo'laman deb. Endi bank sohasida nimadir bo'laman deb. O'qish Westminsterda yaxshi tomoni, birinchi kursda hamma fanlardan, hamma yo'nalishdagi fanlardan bitta-bitta kursda o'qitishadi. O'shani o'sha paytda bizga web developmentmi shunga o'xshagan fan bo'lgan birinchi kursda. Aynan ITga qiziqish bor yo'qligini bilish uchun bolalarga IT yo'nalishi qanaqaligini his qildirish uchun bitta oddiy fan o'rgatishgan. Veb saytlar qilish o'rgatadigan. Fundamentals of
web programming mi deyish shunga o'xshash. Shunaqa. HTML CSS o'rganib chiqqan o'sha paytda. Bilaman, esimda. Rosa qiziqqanman. Keyin shuni tanlasam bo'lar ekan o'zim deb. U qiziqishni yana orqasida oldinda meni yoshligimda o'z kompyuterga qiziqishlarim ham bo'lgan, lekin kompyuter sohasida fan qilib kasb qilish mumkinligini bilmasdim. Informatika o'qituvchisidan tashqari. Lekin informatika o'qituvchisi bo'laman degan niyat yo'q edi hech qachon. Yoshligimda o'z dadamlar kompyuter olib bergandilar, 8 sinfda noutbuk bo'lgan bo'lardi. Rosa qiziqib ana o'sha paytda har xil prikollar qilish moda bo'lganda telefonlarga shunaqa prikollar qilib, rasmlardan videolar yasab yurardim o'zi kompyuterlarga qiziqib. Lekin kasb sifatida tanlashim anoyim yo'q edi, qiziqishim yo'q edi. Keyin o'sha Westminster'da birinchi kursda o'qiganimdan keyin ular tushuntirishgan qanaqa kasblar bo'lishi mumkin, nimalar o'rganish mumkin, nimalar qilish mumkinligini. Keyin ikkinchi kursdan BIS degan yo'nalishni tanladim, Business Information Systems. Bu biznes va IT'ni qo'shib o'rgatishadi, ikkalasiga 50-50 fokus qilishadi. O'qishda o'qib yurib men o'z IT'ga qiziqishim kuchli bo'lgani uchun o'qishdagi kurslar kamlik qilib, tashqaridan yana private kurslarga borib bilim olishni boshladim. O'rganishni har xil tatuvdagi yoki boshqa shu IT yo'nalishi bor fakultetda bor universitetdagi o'qiyotgan o'quvchilardan, domlalardan uylariga borib yoki o'qishiga borib kurs oldik. To'xtash, ikkita savolim bor. Demak, universitetni birinchi kursigacha sen IT'da ishlayman degan hayol bo'lmagan senda umuman? Yo'q. IT-shnik bo'laman degan kasb bo'lmagan. Birinchi kurs bu 2012-yil. 2012-yil. 8 yil oldim. 8 yil oldim. Hozirda Google'da dasturchi bo'lib ishlayotgan bola sen. Shunaqa. Senda birinchi kursda shu IT'da ishlayman degan hayol ham bo'lmagan. Shunaqa. Google'ga kelishimcha уже 6 yil vaqt ketgan. Boshlayman. Demak, ikkinchi kursda BIS tanlab, kurslarga borishni boshladim. Aha, shunaqa. Adashmasam PHP o'rganardim. PHP o'rganardim, to'g'ri. Davom ettirib. O'sha paytda kurslarga borib yurdim. O'zing ham yaxshi bo'lasan, qolganlar ham. Hammamiz kursga bordik, o'rgandik, PHP'dan boshladim. Veb-saytlar qilishni o'rgandim. Keyin iloji boricha tezroq ishga kirishga qiziqdim, chunki endi studentlar ishga kirish qiziq, hammaga pul topish qiziq edi. Ingliz tili kurs o'tardim uyda. Keyin ishga kirsam demak kurs o'tishim shart bo'lmaydi. Shu momentlarni ham yaxshilab aytib o'tgin. Iloji bo'lsa o'sha kurs o'tardim ishdan, darsdan tashqari. Westminster'da full time o'qirdim. O'ylaydi full time deganda 40 soat o'qilmaydi, bizda kamroq soatlar ajratiladi. Lekin yetarlicha assignmentlar berishadi. Plus har kuni kechqurun 2-3 soat dars o'tardim ingliz tilidan. Undan tashqari kursga borardim. Ba'zi kurslarim eslayman, shu Java o'rganayotgan paytlarim kechqurun 9 da boshlardi, 10-11 gacha bo'lardi, kechqurun 12 ga yetib kelardim. Demak, ertalab soat 8-9 da Westminster'da darsga borib, shunaqa. Darsdan chiqib, abitdan keyin kurs o'tib, keyin soat 8-9 da yana bir kursga borib, soat 11-12 da uyga qaytib kelardim kechasi. Shunaqa, ba'zida shunaqa paytlar bo'lgan. Bu moment ana stress qilib o'tishim sababi odamlar bilsin-da qanaqa mehnat turadi Google'ga borish. Men u paytda endi qiynalganman deb o'ylamayman. Qiziqish haqiqatdan kuchli bo'lgan, motivatsiya zo'r bo'lgan. O'rganaman, lekin bu baribir mehnatni anaqasini, nima deydi, amount of work-ni shunaqa bo'lgan degan emasdi. Juda katta mehnat bo'lgan. Shunaqa shiddat bilan deyman endi. 3 yil o'qidim. Ham ishladim, full time ishladim. Oxirgi 2 yil, 3 yil Westminster'da o'qiyotgan paytimda deyarli 40 soat ishlashga majbur edim, chunki full time ishchi sifatida qabul qilinganman, full time ishchini oyligini olardim va universitetdan meni full time student sifatida ko'rardi. Ularning ham assignmentini vazifasini qilardim, darsga qatnashardim qo'limdan kelgancha, hammasiga bo'lmasa ham. Keyin kurs o'tishni to'xtatdim 3-chi kursdan. Ko'proq IT'ni o'rganish va ishlash o'qish bilan o'tdi. Universitetda o'qishni davom ettirdim. Bo'sh vaqtimda o'zim qo'shimcha o'rgandim. Ya'ni Java o'rgandim, kuchliroq sertifikat oldim. Keyinchalik Amerikaga kelishim katta yordam bo'lgan.
Algoritm o'rgandim ancha. Qiziqishim bor edi. Ishlab yurdim Toshkentda. Via Toshkent degan firmada ishlab, ana nima. Avtobuslarga GPS trackerlar qo'yib, applar qilgandik o'sha paytda 2015 atrofida. O'sha kompaniyada sen PHP'dan o'tib, уже Java'da yozishni boshlagan. Ha. Shunaqa PHP o'rganib, ishlab yurgan paytimda Global Solutions'da boshqa ishxonada ko'proq Java kerakligini bilib, ha, demak, universitetda o'qishdan tashqari, endi fokus qiladigan bo'lsak, PHP bilishdan tashqari Java ham kerak ekan deb Java'dan kursga borib yurgan paytlarim edi. Keyin shu bo'sh vaqtda har doim o'qiyerdik. Kvartiradagi bolalar environment zo'r bo'lgan bizda. Hamma o'qishga qiziqadigan, ko'chaga chiqib o'ylab, aylanib yoki o'yin kulgi emas, faqat o'qish bo'lgan bo'sh vaqtimizda. Hamma ishlashga va bir paytda o'zida o'qishga harakat qilardik. O'sha environment juda muhim. Menga katta yordam bergan narsa shu bo'lgan. Hozirda shu bolalar Farruh bittasi, to'g'rimi? Bittasi Farruh Amazon'da, bittasi Bahodir, bitta hozir Ernest and Young'da ishlaydi, EY'da. Yana bittasi Vohjon Karimjonov bor. U freelancing qiladi, ya Niderlandiya kompaniyasiga. U anaqada ishlaydi, Toptalda ishlaydi. Toptal, top 3 engineers, to'g'rimi? Shunaqa, top engineers. U ham yaxshigina ishlaydi. Endi domonni emas aytish kerak, ya'ni Toshkentda qolib yotibdi. Freelancing kam emas, 4-5 ming oylik olsa bo'ladigan ishlar qilsa bo'ladi Toshkentda o'tirib. O'zi top 3 engineer degan gap juda ham katta. Shunaqa. Keyin sen bor eding. Kelib ketib turarding kvartiramizga. Ko'p qolgan bo'lsang. Yashagan paytlarim ham bo'lgan. Endi. Anuvi, kelib ketib degani, kelib yashab, ancha turib yana ko'chib, ba'zida kelib. Yaxshi atla. To'g'ri. Shundan keyin 4-chi kursni bitirib, freelancing qilib yurdim. 4-chi kursni bitirayotganimda narigi ishxonamiz yopilib ketdi. Freelancingga o'tdim, men ham onlayn ishlashni boshladim Upworkda. 4-chi kursni bitirib, magistrga kelishga qiziqdim. Magistrga topshirdim, Maharishi degan o'qish bor Ayovada. Unga kelib kirishimga katta yordam bo'lgan narsa o'sha Java sertifikat olganim bo'lgan, experience'im bo'lgan, til bilishim yaxshi bo'lgani va xalqaro o'qishda o'qiganim. Shuning uchun qiyinchiliksiz qabul qilishgan. Va suhbatlardan o'tib, ularni testlarini ham yechishim qiyin bo'lmagan, chunki bilgan narsalarim bo'lgan, ishlab yurgan narsalarim. Bolalar o'qishga keldim, 9 oy o'qishda on kampus o'qiladi. On kampus degani universitetda o'zida qolgani endi birinchi yili, ikkinchi yili onlayn o'qisa bo'ladi. Shunaqa yo'nalish ham bor. Xohlaganlar 2 yil onlayn o'qiydi. Onlayn emas, xohlaganlar 2 yil on kampus o'qiydi. Men o'sha 1 yil o'qish, on kampus 1 yil onlayn remote o'qish tanladimda. Birinchi kurs universitetda o'qidim. Har kuni 10 3-4gacha dars bo'ladi va assignment berishadi o'sha kuni. 1-2 soat qilish kerak bo'lgan. Undan keyin bo'shsiz, ya'ni 6-7dan keyin bo'shsiz. Men 6-7dan keyin algoritm o'qishni boshladim, chunki niyatim big tech kompaniyaga kirish edi. Google, Facebook, Amazon bittasiga. Ularni intervyu proseslari internetda juda yaxshi tushuntirib qo'yilgan, hamma hali steplari, nimalar bilish kerak, qaysi topiklar qanaqa so'rashadi, qiziqib o'rganib 8 oy algoritm o'qidim faqat. Har kuni 8 oy algoritm. Ha. Bitta shu mavzuga o'zim ma'no qildim, vaqtim ajratdim, kuniga 2-3 soat masala yechardim. Darslarimdan keyin kechqurun 8dan 10 11gacha. Weekendlarda ham faqat masala yechardim, ertadan kechgacha o'qish, o'rganish. Endi o'qituvchi bo'lmagani uchun o'qituvchi qiladigan ishni ham o'zim qilishim to'g'ri kelgan, ya'ni research qilish va o'rganish. Tayyor materialdan o'rganishdan ko'ra topib nima o'rganish kerakligi va uni o'rganish, keyin mustahkamlash, masala topish, shunaqa qilib 8 oy uni o'rgandimda ishga kirdim. O'rganganim juda katta foyda bo'ldi. O'qishni birinchi yilni tugatishim bilan o'zi 10 kun ichida 3ta offer oldim intervyularga borib. Albatta hammasi algoritm so'rashadi, chunki fresh graduate'dan biladigan narsasi shu. Experience yordam bo'ldi. Meni freelancing qilganim, Yevropa chet el kompaniyalarida ishlaganim va O'zbekistonda ishlab yurganim o'qish paytida ularni ham gapirib, tushuntirib berilganim uchun ish topish qiyin bo'lmadi. 1,5 yil Chicago'da ishladim. Shu bitta offerda qabul qildim olganlarimdan. 1,5 yil emas, 1 yil 5 oy.
aniqroq aytadigan bo'lsam, ishlab yurgan paytimda o'sha bir yil, aynan bir yil bo'lgandan keyin Chicago'da ishlayotgan kompaniyamda data access system shunaqa analitik platforma qilishgan, shuni backendini yozardim Java'da. Bir yil ishlagan paytimda Google'dan chiqishdi, LinkedIn'da rekruter chiqdi. Topshirib ko'rasanmi, backgrounding bizga yoqdi. Skilllaring to'g'ri kelar ekan injener bo'lishga deyishdi. Keyin intervyu proses boshlandi. 5 oydan keyin ish boshladim. Intervyulardan o'tib noyabrda 2018. Hop. O'qishni ikkinchi yili davomida sen boshqa joyga kirding, to'g'rimi? O'sha analitika platforma yoziladigan. Ha, shunaqa. Birinchi yil masterda o'qib, ikkinchi yili o'qiyotgan paytimda ham onlayn o'qirdim. Ham o'qirding, ham ishlarding. Ham ishlardim. Keyin qaysidir paytda Google'dan yozib qolishdi. Ha. Keyin yozgandan keyin qachondan boshlab? Ular qanchadan keyin intervyu boshlandi? Birinchi iyunni boshida yozishdi. 2017 va 2018 iyunni boshida yozishdi. Shundan keyin 2-3 haftadan keyin screening intervyu bo'ldi. Iyun oyini o'rtalarida. Keyin bir oydan keyin onlayn nima on-site intervyu bo'ldi. Iyul o'rtalarida 2018. Yana bir oydan keyin offer oldim. Avgust o'rtalari. Demak, sen o'sha 8 oy to'xtamasdan algoritm ishlaganing Google'ga ham yetarli bo'lgandi, to'g'rimi? Shunaqa yetarli bo'ldi. Endi ishlab yurgan paytimda ham Chicago'da ham ozgina masala yechardim. Bitta ikkita yechsam, bo'lmasa unaqa ko'p o'rganishga fokus qilmadim, prosta skillarimni ushlab turish uchun. Zo'r. Savolimga javob oldim. Demak, sen o'sha o'qib yurgan paytingda 8 oy to'xtamasdan ishlaganing Google'ga ham yetarli bo'libdi. Xuddi shunaqa bo'lgan. Aytdi, yangi mavzu o'rganadigan narsa qolmadi deyarli intervyu uchun. Zo'r. Zo'r. Hozirda ishlab yuribman. Yana davom ettirsang davom ettirib, zo'r bo'ladi. Bitta narsani anglash, bilish kerak. Hech qachon to'xtamaslik kerak-da. Ya'ni to'xtadi degani, o'sishdan to'xtadi degani bo'ldi, hamma narsa yetarli emas. U o'smay qoldi degani. Zo'r. Ya'ni men aytdim, o'qiganlarim hammasi nimadirga erishib bo'ldi, o'tirish emas. Prosta habit qilib olganim katta yordam bo'lgan. Ya'ni har doim o'qib ishlash yoki umuman kuniga 2-3 soat nimadir o'rganmasam o'zimga yetmaydigan, yetmayapti degan his tuyg'uni beradigan habit qilib olganim yordam bo'ldi. Shuning uchun qiyin bo'lmadi. Shundan habit qilib olish kerak. Zo'r. Asosiy pointlarni recap qilaylik. Birinchidan, 8 yil oldin sen IT ishchi bo'laman deb o'ylamagansan. Shunaqa. Google'ga kelishdan oldin. Ikkinchidan, har bitta o'sha hayotingda katta o'zgarish bo'lganda sen undan oldin to'xtamasdan ishlagansan. Shunaqa. Masalan, Westminster'ga kirish uchun ingliz tili bilan matematikani ustida to'xtamasdan ishlagansan. Westminster paytida ham ingliz tilidan dars berib, darslardan tashqari keyin darslarni tugatib, o'zing o'qish uchun kurslarga borgansan. Soat 11-12 da qaytib chiqqansan. Magistraturaga kirgan paytingda ham o'qishdan tashqari 8 oy to'xtamasdan algoritmlar ustida ishlagansan. O'sha keyin Chicago'ga kirishga, keyin Chicago'dan keyin Google'ga kirishga olamagan. Shunaqa. Yana bitta narsani aytib o'tsam to'g'ri bo'ladimi yo'qmi bilmadim. Sen undan oldin yana boshqa joylarga ham kirgansan, to'g'rimi? Aha. Amazon'ga 2 marta technical interview'dan o'tdim. Birinchi yili dokumentlari muammoligi uchun qabul qilinmadim. Ya'ni o'sha birinchi yilda kampus o'qib yuriboq topshirganim birinchi Amazon intervyu bo'lgan, undan offer olganman. Zo'r. Demak, borish Google'ga ham, Amazon'ga ham offer bor. Shunaqa. Yo'q. Rahmat senga, Sherali, zo'r bo'ldi. Xo'p.